Barchaga assalomu alaykum. Navbatdagi video darsligimizda biz pulmonologiya bo'limini, keyingi patologiya darslarini ko'rib chiqamiz. Birinchi gaplashadigan topikimiz bu pleural effusions hisoblanadi. Ya'ni o'sha ikkita qavat pleuramiz bor, bilamizki, visceral va parietal. Ana shular orasida suyuqlarda yig'ilib ketishini biz effuziyalar deb ataymiz. Demak, bu jarayonni ko'rib chiqamiz. Juda ham ko'p miqdorda suyuqlikda yig'ilib ketishini quyidagi A rasmda ko'rishimiz mumkin. Mana ringingda ko'rinishi va pre-treatment, ya'ni davolanishdan oldingi holati. Demak, mana bu qismda strelka bilan ko'rsatib qo'yilyapti. O'ng tomondagi pastki qismda pleural bo'shliqda suyuqlik yig'ilib ketgan bo'ladi. Va bu suyuqlik ikkita pleura orasida yig'ilganligi uchun nafas olayotgan paytda o'pka kengayib olmay qoladi, mana lung expansionga xalaqit beradi. Ya'ni restriction chaqirib qo'yadi. Lekin bu suyuqlik olib ketilgandan keyin yana o'pka o'zining holatiga qaytadi. Va buni biz anatomiyada ham gaplashganmiz. Tarakosintezis yo'li bilan suyuqlikni olib tashlashimiz kerak bo'ladi. Tarakosintezis bu mana shu ko'krak qafasiga qovurlar orasidan kirib turib, har xil igna yoki o'zining protseduralari bilan suyuqlikni tortib olish hisoblanadi. Demak, quyidagi bir rasmda buni ko'rib turasizlar. Post-treatment, ya'ni mana bu suyuqlik tortilib ketgandan keyin yoki tortib olganimizdan keyin qismni ko'ryapsizlar. Mana ikkita diafragma domi bir-biriga teng bo'lib qoldi. Mana bu joydagi o'pka ochilganligini ko'rib turibmiz. Endi bu suyuqlikda xususiyatiga qarab turib ikkita gruppaga bo'lamiz. Demak, eksudativ suyuqliklar bor va transudativ suyuqliklarga bo'linadi. Endi har birini farqini birma-bir ko'rib chiqamiz. Eksudat bo'lishi uchun birinchi bo'lib suyuqligimiz cloudy bo'lishi kerak, ya'ni xira, shu bulutsimon degani, aliga tiniq bo'lmaydi suyuqlik, ko'pincha xira rangda bo'ladi. Nimaga? Chunki buni tarkibida, eksudat tarkibida ko'p miqdorda sellular, mana yallig'lanish protsessi bilan birga kelganligi uchun hujayraviy suyuqlik bo'ladi. Tarkibida har xil yallig'lanuvchi hujayralar bo'ladi. Va plus ko'pincha zichroq bo'ladi, proteinlar miqdori ko'p bo'lishi hisobiga. Demak, bu suyuqliklar ko'pincha mana infeksiya tufayli bo'ladi. Shu narsani bilib olinglar, pnevmoniya yoki tuberkuloz. Demak, pnevmoniyadan kelib chiqqan yoki tuberkulozdan kelib chiqqan shu pleural effusionlar asosan eksudativ bo'lar ekan. Demak, infeksiya bo'ladi va bu infeksiya mikrob hujayralarini o'ldirish maqsadida bizga immun hujayralarimiz boshqa neytrofillar, sellulyarlar kelib yallig'lanish protsessi sodir bo'lganligi uchun bu suyuqlik xira, cloudy suyuqlik deb ataladi. Va shu yerda asosan pleural suyuqlikda glyukozaning miqdoriga qarab ham bilsak bo'laveradi. Normada plazmadagi glyukoza miqdori bilan bir xil bo'lishi kerak aslida. Glyukoza ham so'rilib o'tgan paytda. Lekin mana bu joyda infeksiya bor, pnevmoniyani qanaqadir bakteriyalar qo'zg'atadi yoki tuberkuloz bakteriyasi hisobiga glyukozasini oziqlanish hisobiga miqdori plazmadan kamayib ketgan bo'ladi. Va boshqa kasalliklar, misol uchun malignancy, o'smalarda yig'ilib ketuvchi suyuqliklar ham eksudativ bo'ladi, chunki o'smalar ham gipersellular holatda va boshqa limfatitlarda yallig'lanish hujayralarini chaqirish qobiliyatiga ega bo'ladi. Va boshqa mana biriktiruvchi to'qima kasalliklarida ham eksudativ suyuqlik bo'ladi. Va keyingisi limfatik suyuqliklar asosan ko'pincha hilotorax deb anatomiyada gaplashganmiz, shu limfani ketishini buzilishi natijasida shu joyda limfa suyuqligi yig'ilib ketadi. Biz bilardikki, limfatik suyuqlik tarkibida doimiy ravishda immun hujayralarimiz, makrofaglarimiz, limfatitlarimiz bo'lganligi uchun agar limfa yig'ilib ketgan taqdirda ham bu yerda eksudativ suyuqlik deb ataveramiz. Yoki travmalar natijasida ham bo'lib qolishligi mumkin. Demak, ko'pincha buni drenaj qilib olib tashlashimiz kerak. Nimaga? Chunki bu suyuqlik boshqa bakteriyalarda tushishi uchun juda ham zo'r muhitli hisoblanadi. Tarkibida proteini, oziq moddalari joyida bo'ladi. Shuning uchun mana keyingi infeksiyalarda tushishda riski bor. Endi keyinchalik bu ba'zi bir holatlarda pleural suyuqlikda eksudativ holatlarda, pnevmoniyalarda olib ko'rganimizda bakteriyalarni ham topishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi transudativ haqida gaplashamiz. Demak, bunda clear fluid topiladi, ya'ni tiniq suyuqlik bo'ladi, suvga o'xshagan bo'ladi. Ko'pincha gipersellular holatda bo'ladi, ya'ni hech qanday hujayralar bo'lmaydi, lekin topilib qolishligi mumkin. Xo'p, buni o'zimiz mantiqan o'ylashimiz mumkin. Bu yerda asosan qon tomiri ichidagi gidrostatik bosimda ortishi natijasida shu plazmasi oqib kirgan bo'lishi mumkin. Misol uchun yurak yetishmovchiliklarda. Chap qorin yetishmovchiligi bo'lgan odamda doimiy ravishda o'pkada dimlanganligi uchun suyuqlik miqdori ortib ketadi yoki natriylar ko'payib gipernatremiya bo'lish natijasida ham natriylar o'zi bilan suv olib yurganligi uchun doimiy qon tomirida ichida gidrostatik bosim oshib ketadi. Biz gidrostatik bosim deganda itaruvchi bosim nazarda tutamiz, ya'ni suyuqlik bilan o'sha narigi tomonga pleural bo'shliqqa chiqib ketish ehtimolligi bor. Yoki qon tarkibidagi o'sha onkotik bosimning kamayishi bo'ladi. Ko'pincha nefrotik sindromlarda,
Demek nefrotik sindromlarda yürek muammoları hesabıyla albumin CD bilan chiqib ketadi. Yoki jigar sirrozida doğrudan-doğru albuminlarda sintezi kamayadi, shuni hisobiga qondan ankotik bosim tushib ketadi. I ankotik bosim qondagi kam bo'lib, mana bu bo'shliq, o'pka bo'shlig'ida ankotik bosim yuqori bo'lsa, qon tarkibidagi suyuqlikni o'ziga tortib olish qobiliyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun asosan bu transudatda faqatgina suyuqlik harakatlanganligi uchun buni mana clear fluid giposervlar holatdaligini bilib turibmiz. Demak, asosiy biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa eksudat bilan transudatni farqlash hisoblanadi. Endi e'tiborimizni mana bu kompyuter tomografiyasidagi rasmni ko'rsak, demak, mana bu pre-treatment holatdagi rentgenda ko'ringan pleural suyuqlikda kompyuter tomografiyasida yomachasi ko'rinishi, demak, o'sha qizil strelka bilan berib qo'yilgan bu mana shunday qoplab olgan. Buni endi torakosintez yo'li bilan olib tashlaganimizdan keyin post-treatmentdagi holatni ko'rib turibsizlar, ortga qaytgan anchagina. Ana endi ko'rib chiqamiz, mana pleural effuziyalarda sabablarini quyidagi rasm bilan juda ham yaxshi tushunib olamiz. Demak, birinchisi norma. Norma holatda mana qon tomir keladi. Endi mana gidrostatik bosim qon tomirida ichidagi natriy bilan suvlar itaruvchi bosimni hosil qiladi. Ya'ni bu tomonga chiqib ketishga intiladi u bosim. Endi qon tomir ichidagi proteinlar, ya'ni albuminlar bo'lsa, ichidagi ankotik bosimni paydo qiladi va bular o'ziga suvni tortib beradi. Mana bu bo'shliqdagi suvni tortishga harakat qiladi. Endi mana busi pleural bo'shliq hisoblanadi. Pleural bo'shliqdagi suyuqlik doimiy ravishda limfalar bilan bog'langan bo'ladi. Ortiqcha miqdordagi esa limfa bilan oqib o'tadi. Xuddi shunday qondan sizib o'tilib, limfadan oqib ketadi, shunaqa sistemada harakat qiladi. Endi mana bu ikkita da transudativni ko'rib chiqamiz, mana bu ikkita da bo'lsa eksudativ holatlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib, transudat deganda aytib o'tdik, tiniq suyuqlik bo'ladi, faqatgina asosan suvni harakati bilan bo'ladi dedik. Mana gidrostatik bosim oshib ketishi mumkin yurak yetishmovchiliklarda. Demak, normada mana gidrostatik bosim itaruvchi bosimida endi doimiy ravishda bu joyda suv bilan yoki natriylar yig'ilib ketib qoldi. Chap qorin yetishmovchiligi hisobiga. O'pkada dimlanish bor, bora-bora mana bu tomonga itarib-itarib katta miqdorda suyuqlik o'tib ketib qoladi. Demak, transudat yig'ilishni boshlaydi. Keyingisi ankotik bosimni tushib ketishi, bunda nefrotik sindromlarda aytib o'tdim. Nefrotik sindromlarda plazmada mana proteinlar miqdori kam bo'lganligi uchun o'ziga kam miqdorda suyuqlikni tortadi yoki tortmaydi desak ham bo'laveradi. Demak, normada ko'ryapsizlar, ankotik bosimi yaxshigina bo'lganligi uchun anchagina suvni tortyapti. Lekin mana bilan solishtirsanglar, anchagina kichrayib ketgan. Endi mana bu bo'shliqdagi plazmadagi, ya'ni bu joyda pleural bo'shliqdagi proteinlar bo'ladi. Bu joydagi proteinlar paydo qilgan ankotik bosim qondagidan yuqori bo'lib qoladi. Shuning natijasida endi bu tomonga suyuqlikni tortib olib, transudativ o'sha paydo qiladi suyuqlikni, effuziyani. Endi uchinchisini ko'rib chiqamiz. Bular eksudativ suyuqliklar hisoblanadi. Eksudativ suyuqliklarga misol uchun mana vaskulyar o'tkazuvchanlik oshib ketadi, infeksiya hisobiga deb atasak, demak, birinchi bo'lib infeksiya tushganda organizmda bakteriyalar o'zidan maxsus sitokinlar endotoksinlar ishlab chiqarib, immun tizimimizni aktivlab, qon tomir o'tkazuvchanligini oshirib yuboradi. Qon tomir o'tkazuvchanligi oshganda faqatgina suyuqlik emas, balki boshqa proteinlarini ham, keyinchalik boshqa neytrofillarni ham, yallig'lanish hujayralarini ham o'tkazib olish qobiliyatiga, shuni hisobiga o'tib turib, bu joyda yallig'lanish protsessi sodir bo'ladi va eksudativ xira suyuqlik paydo bo'ladi. Keyingisi limfatik obstruksiya aytib o'tdim. Ko'pincha pleurada har xil o'smalar yoki o'pka o'smalari bo'lganda, mana bu limfani ketish yo'lini to'sib qo'yadi. Obstruction yo'li bilan endi bu joy to'siladi va ortiqcha miqdorda paydo bo'lgan pleural suyuqlik qondan o'tgandan keyin limfaga qaytib so'rilmay qoladi. Shu joyda dimlanishni boshlanadi. Keyin yallig'lanish protsessi ham sodir bo'lishi mumkin yoki mana bu limfaga ketmaydi, turli xil hujayralar miqdori ham ko'payib ketib qolishligi mumkin. Shuning uchun bunda eksudativ deb atayapmiz. Endi quyidagi mana dastlabki 3 tasini mexanizmida inflowni oshishi bilan ko'rib chiqdik. Ya'ni bu joyda gidrostatik bosim yuqori bo'lganligi uchun majburlab kirgizib beryapti. Bu joyda ankotik bosim kam bo'lganligi uchun o'zi tortib olyapti majburlab. Bu tomonda o'tkazuvchanlik oshganligi uchun xolis aholimiz o'tib ketyapti. Ya'ni pleural bo'shliqqa suyuqlikning kirishi yuqori bo'lyapti hammasida. Shuning uchun mana inflow yuqori. Bu jarayonda bo'lsa decreased outflow deb ko'ryapsizlar, ya'ni pleural bo'shliqqa kirgan suyuqlikning chiqib ketishi qiyinlashyapti. Lekin kirishida o'zgarish yo'q. Doimiy kirishi bilan ketyapti, lekin chiqishida muammo bo'lyapti. Shu joyda yig'ilib ketayotganligini ko'rib turibmiz. Demak, mana shu tushunchalar bilan biz transudativ va eksudativ deb va ularning etiologiyasini va kelib chiqayotgan mexanizmlarini ko'rib chiqdik. Ana endi mana shu eksudativ yoki transudativ suyuqliklarni aniqlash uchun laboratoriya tahlillari ham bor. Buni light kriteriyasi orqali aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Demak, agar pleural suyuqlik eksudativ deyishimiz uchun
Bizda mana bu narsani bilib olishimiz kerak. Pleuradagi proteinlarning miqdorini serum, ya'ni qondagi proteinlarning miqdoriga nisbatini yarimdan yuqori chiqsa, demak, eksudativ hisoblanadi. Ya'ni tasavvur qilinglar, pleurada misol uchun 6 deymiz. Mana bu qonda bo'lsa 10 deymiz. Chiqayotgan javobimiz 0.6. Demak, yarimdan yuqori bo'lganligi uchun bu eksudativ bo'lishi mumkin. Yoki pleura suyuqligidagi laktodehidrogenaza serumdagi laktodehidrogenazadan mana nisbati 0.6 dan katta bo'lishi kerak. Yoki boshqacha qilib, pleura suyuqligidagi laktodehidrogenaza o'sha normal laktodehidrogenaza serumdagi qismidan 3dan 2 qismdan yuqori bo'lishi kerak. Misol uchun, normal serumda laktodehidrogenaza taxminiy ravishda 18 deb aytamiz. Shuni 3dan 2 qismdan yuqori bo'lishi uchun 12 dan yuqori bo'lishi kerak. Demak, pleural suyuqlikda 12 dan yuqori bo'lganda biz uni eksudativ deymiz. Demak, mana shu light kriteriyasini yaxshiroq tushunib olishimiz kerak. Bu narsa bizga laboratoriya tahlillari diagnostika berganda, bir qancha qon analizini berganda osongina bu eksudativmi yoki transudativmi shunga qarab turib biz suyuqlikda qanaqa xarakterga egaligiga qarab turib, etiologiyaga qarab mana ularni keltirib chiqarishimiz mumkin. Agar eksudativ bo'lsa, biz quyidagi sabablarni chiqarib tashlaymiz, chunki bunda transudativ yig'iladi. Demak, bo'lishi mumkin, o'sma bo'lishi mumkin, tuberkuloz, pnevmoniya shunga qarab turib bizga kerak bo'ladi. Shu narsani bilib olinglar. Demak, eng bizga ishlatiluvchi asosiylari mana bu proteinlar nisbati hisoblanadi. Demak, pleural suyuqlikdagi proteinni serumdagi proteinga bo'lganimizda yarimdan yuqori chiqsa, eksudativ. Endi pleural bo'shlig'idagi laktodehidrogenaza serumdagi laktodehidrogenaza 0.6 dan katta bo'lsa, demak, eksudativ. Mana bu qismda ham xuddi hozirgiga o'xshagan bo'ladi. Ana endi navbatdagi slaytimizda biz pneumotorakslar haqida batafsil gaplashib o'tamiz. Demak, pneumotorakslar bular o'sha pleural bo'shlig'ida havoni yig'ilib ketishi, o'z nomi bilan pneumo degani havo degani, toraks degani ko'krak qafasi degani. Demak, bunda bemorda holatini ko'rib turibmiz. Quyidagi A rasmda mana kompyuter tomografiyasida mana pleural bo'shlig'ida havo yig'ilgan va tim qorani ko'rib turibsizlar va sekin o'pkani eziyapti, mana kollaps bo'lgan o'pka to'qimasini ko'rib turibmiz. Ya'ni osongina ajratib olishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerda belgilarini ko'ryapsizlar, dispnoya bo'ladi. Ya'ni nafas olishda qisilishi bo'ladi, nafas olishda qiynalishi bo'ladi va anion chest expansion, ya'ni ko'krak qafasini nafas olayotganda qiyinchiliklar bo'ladi ko'krak qafasini harakatida. Va ko'krak qafasida og'riq bo'lishi mumkin. Endi physical examinationlarda taktil fremitus kamayadi. Ya'ni o'sha dirillashlar kamayadi, chunki bu joyda o'pka emas, havo egallab qo'ygan. Va havo ko'payib ketganligi uchun giperrezonanslik holatini eshitishimiz mumkin bo'ladi va nafas tovushlari sekin-sekin kamayib boradi, chunki u joyda o'pka to'qimasi alveola bo'lmaydi. Faqatgina havoni o'zi turadi xolos, lekin havo harakati bo'lmaydi, almashinish bo'lmaydi. Va bu jarayonlar o'sha affected side'da va o'sha hamma qismida bo'ladi, zararlangan tomonda. Misol uchun chap tomon zararlandimi, lekin o'pka to'qimani qisishni boshlaydida, shu zararlangan qismlarda barcha qismida bo'ladi. Nariga normal o'pka bo'lsa, normada turaveradi. Endi bir qancha turlari bor. Birinchisi primary spontan pneumothorax, ya'ni birlamchi spontan pneumothorax hisoblanadi. Demak, bu yerda birlamchi spontan pneumothoraxda etiologiyasini ko'rib chiqsak, ko'proq bu odamlar novcha bo'lishi kerak, ingichka, ya'ni arvoqroq bo'lishi kerak va yosh erkaklarda bo'ladi bu ko'proq va to'satdan sodir bo'lib qolishligi mumkin. Va bu spontan pneumothoraxda birlamchi turi asosan sigaret chekuvchi odamlar bilan bog'liq bo'ladi, chunki bora-bora u odamlarda mana bu o'pkasining yuqori qismlarida mana bunday bleblar, bullalar paydo bo'ladi, ya'ni porsildoqqa o'xshagan xususiyatda. Keyin u odam ham arvoq bo'lganligi uchun, bo'yi uzun bo'lganligi uchun mana bu o'pkaning yuqori qismi mana bu pleurasiga yopishmaydida, qanaqadir o'pka shalpayibroq turadi. Shuning hisobiga u osongina rupture bo'lib yorilib ketishga ehtimolligi bo'ladi. Demak, ko'ryapsizlar, o'pkaning apikal qismidagi pleura ostidagi o'sha bleblar yoki sista paydo qilganligi uchun u arvoq bo'lib, shu tana strukturasi shunaqa joylashganligi uchun sista yoki shunaqa porsildoq paydo qilishga moyilroq bo'ladi. Shu odamlarda to'satdan mana shu bleblar yorilib ketish natijasida havo chiqib ketadi. Endi bu rasm bo'yicha bizga tashqi tomondan jarohat qilinganda ko'rsatilgan ekan. Mana bu rasmda yaxshiroq tushuntirsak bo'ladi. Demak, bu yerda teshik bu yerda emas, mana bu joyda bo'ladi, yuqori qismlarga havo yig'ilishni boshlaydi. Bu primary spontan pneumothorax hisoblanadi. Keyingisi bo'lsa secondary spontan pneumothorax, bu ikkilamchi sababga, nimaga aytsa, chunki avvaldan o'pkamiz o'zi qanaqadir kasallik bilan kasallangan bo'lishi kerak. Shu joyda farqini bilib olinglar, primary deyapti, bu yerda asosan kasal o'pka haqida gap ketmayapti.
o'zi tana strukturasi uzun, novcha va arvoq bo'lganligi uchun o'zi mana bunday sistalar, bleblar paydo bo'lib qolish ehtimolligi bor, lekin o'pkasi sog'lom. İkkilamchi kasallikda o'zi allaqachon emfizema bo'lishi mumkin. Emfizemani biz bilamiz, obstruktiv kasalliklarda o'pkani qopsimon kengayishi, alveollar septalari yorilib ketib, qop paydo bo'ladi. Bu qop deb oxiri mana bulle deb ataladi. Yoki Marfan sindromida ham ko'krak qafasidagi abnormalliklar bo'ladi bunda ham va o'sha Marfan sindromida biz bilamizki, o'sha biriktiruvchi to'qima, elastin, kollagen oqsillarida muammo hisobiga mana bu ham o'sha elastinlik yo'qoladi va har xil infeksiyalar bo'lishi mumkin. Shuning natijasida demak, yorilib ketib qoladi. Mana misol uchun mana bu rasmda tushunishimiz mumkin bu narsani. Bu yerda rasmda shu zararlangan o'pka bor, asosan mana pastki qismlarida emfizemada bullalar paydo qiladi va biz nafas olgan paytimizda shular yorilib ketib qolib, ichkari visceral pleuradan mana bu parietal orasiga havo chiqishni boshlaydi. Biz yana qaytadan nafas chiqargan paytimizda yana shu teshikdan havo kirib chiqib ketaveradi, xuddi shu o'ynaveradi. Lekin qanchadir miqdordagi havo baribir o'pkani kompressiya qilib siqib qo'yadi. Yoki mexanik ventilyatsiya natijasida balat bosim natijasida kelib chiqishi ham mumkin. Demak, o'zi avvaldan kasal bo'lgan odam bor, misol uchun emfizemasi bo'lgan, Marfan sindromi bo'lgan, shunaqa bo'lgan odamlarda qanaqadir kasallik hisobiga mexanik ventilyatsiya qildik-da bosimni yuqori jo'natib yubordik. Natijada kiradida mana travmatik pnevmotoraksdan ko'ryapsizlar, barotrauma hisobiga o'pkani yorib olishi mumkin. Ana shu bullalari emfizemalarda osongina yorilib ketishiga moyilroq bo'lganligi uchun bo'ladi. Demak, birlamchi bilan ikkilamchini farqi shu yerda. Birlamchisi avvaldan sog'lom o'pka bo'lishi kerak, ikkilamchisida avvaldan kasallangan o'pka bo'lishi kerak bo'ladi. Ana navbatdagi turini ko'rib chiqamiz. Demak, bu travmatik pnevmotoraks hisoblanadi. Bu ko'pincha tashqi tomondan travma olgandan keyin kelib chiqadi. Bu misol uchun blunt injury'lar deb ataladi. Ko'krak to'g'ridan-to'g'ri mana bu ko'krak qafasiga tashqaridan zarba beriladi. Misol uchun rib fracture. Mana shu qovurg'alarda sinib ketishi, ko'ryapsizlar, yoki penetratsiya bo'lib biror bir narsani kirib ketishi. Pistoletda o'q otilgan bo'lishi mumkin, pichoq sanchilgan bo'lishi mumkin. Bunda tashqi tomondagi parietal pleuradan qanchadir miqdorda havo kiradida o'pka to'qimasini ezadi. Nafas olganda mana bu o'pka nomigagina kengayadi, yana nafas chiqarganda nafas chiqargan paytda o'pka kichrayganligi uchun buni o'rnini to'ldirish maqsadida tashqarida yana havo kiraveradi. Xuddi mana shunday o'pka yetarli miqdorda kengaya olmaydi. Yoki iatrogenik ya'ni doktorda xatosi bilan bog'liq bo'lgan muammolar bor, misol uchun central line placement. Ko'pincha o'pkani mana bu apikal qismlar teshilib qoladi, nimaga desa shu joyda yugular venalar bor yoki superior vena kavlar bor, to'g'ridan-to'g'ri kateterlar qo'yayotgan paytda o'sha teshib qo'yish ehtimolligi bo'ladi. Yoki o'pkani biopsiya qilib, mana bu joyda namuna olib ko'rayotgan paytda bo'lishi mumkin. Yoki barotramalar ham bo'ladi mexanik ventilyatsiyada. Demak, bunda ham aytib o'tyapmiz. Barotramada secondary degan kiritganlik travmatik pnevmotoraks qatoriga ham kiritsa bo'laveradi. Faqat secondary bo'lishi uchun o'zi avvaldan qanaqadir muammosi bo'lishi kerak, emfizema yoki kasalligi bo'lsa osonroq bo'ladi. Lekin sizlarda aynan qaysi turiga, nima uchun degan narsalar so'ralmaydi. Misol uchun secondarymi, travmatikmi, primarymi farqlab berdigan narsalar tushmaydi. Faqatgina biz etiologiyani bilishimiz kerak. Shu quyidagi sanab o'tilgan sabablar pnevmotoraks bo'lib qolish ehtimolligi bor. Bu odamlarda quyidagicha simptomlar namoyon bo'ladi. Ana endi navbatdagi slaydimizda biz tension pnevmotoraks haqida gaplashib o'tamiz. Bu o'z nomi bilan, demak, bosim paydo bo'luvchi pnevmotoraks hisoblanadi. Buni kelib chiqib qolishi mumkin. Yuqorida sanab o'tganlarimizdan barchasidan paydo bo'lib qolishi mumkin bo'ladi. Ya'ni aniq bir mana bu holatlarda paydo bo'ladi demaymiz. Demak, bunda havo o'sha pleural bo'shliqqa kiradi, lekin chiqib ketmaydi. Yuqoridagilarda hammasida kirgan havo o'zini yo'li bilan yana qaytib chiqib ketardi. Bunga sababi klapanni paydo bo'lib qolishi bo'ladi. Misol uchun mana quyidagi rasmga e'tiborlaring qaratsanglar, mana shu o'pkada barotrauma hisobiga ham mana o'pka yorilib ketyapti-da. Faqatgina o'pkani mana bu joyda klapani paydo bo'lib qoldi. Bu joyga chiqqan havo endi qaytib kirib keta olmaydi, chunki mana bu joyda klapan bor. Shuning uchun har nafas olganda havo mana bu bo'shliqqa to'planaveradi va mana bu o'pka to'qimasini ezib ketaveradi. Lekin mana bu joyga teshikdan qaytib kirmaydi. Shuning uchun bu juda ham xavfli pnevmotorakslar turiga kiradi. Demak, klapan paydo bo'lib qoldi va tension pnevmotoraks yuzaga keldi. Va ko'rib tursa traxeya birinchi bo'lib shu havo yig'ilgan qismdan narigi tomonga qarab, normal tomonga qarab itarilishni boshlaydi. Chunki havo mana kollaps bo'lib, o'pkani ham itaryapti, o'pka bilan plus traxeyani ham itarib tashayapti. Va ko'ryapsizlar, intratoratik bosimni miqdori oshib ketadida mediastinumni ham itarishni boshlaydi. Faqatgina o'pka yoki traxeya emas, mana bu joyda yurak, uni mana bu qon tomirlari ham itariladi, mana inferior vena cavani
qisilib qolganligini ko'ryapsizlar. Bu joyda inferior vena cava qisilyapti, bu joyda bo'lsa superior vena cava qisilayotganligini ko'rdinglar. Demak, to'g'ridan-to'g'ri medias sinum itarildi va vena qon tomirlari qisilganligi uchun venoz return kamayadi. Yurakka kamroq qon keladi. Va bu natijasida yurakda o'sha bitta kardiak sikli 1 minutlik chiqarayotgan hajmi kamayib ketadi. Bu narsa obstruktiv shokka olib boradi. Obstruktiv shok, biz buni kardiologiya bo'limida ham gaplashganmiz. Shu o'pka kelayotgan qonning miqdorini kamayib ketishi natijasida obstruksiya hisobiga yetarli miqdorda qonni otib bera olmay qoladi, organizmga yetkaza olmay qoladi va gipotenziya kelib chiqadi va taxikardiya holatlari kelib chiqadi. Demak, tension pneumothoraxda kelgan bemorlarning doimiy gipotenziya holati, taxikardiya bo'lishi va mana bu inferior vena cavada yo superior vena cavalarda ham qon dimlanib ketganligi uchun mana bu yugular venalarida bo'yinni palpatsiya qilib ko'rganimizda distensiyasini ishib turganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Sababi vena qoni kelib, erkin quyilib keta olmayapti mana bu joyda obstruksiya bo'lganligi uchun. Demak, mana bu qismni ko'rib chiqamiz. Endi bu joyda havo yig'ilib ketgan. Demak, giperzenantlik bo'ladi perkussiya qilganimizda, chunki havoda hech qanday bizga o'zini tovushini bermaydi va nafas tovushlari ham yo'q bo'ladi, chunki o'pka to'qimasi yo'q. Taktil frameitis kam, chunki taktil frameitis bo'lishi uchun o'pka to'qimasi bo'lishi kerak, dirillashi kerak bo'ladi. Gipotenziya bo'ladi bu odamlarda, chunki venoz return kamaygan bo'ladi. Klinikasini ko'ryapsizlar. Juda ham oddiy. Endi mana bu rentgenografiya rasmida ko'rganimizda, mana o'pkani kollaps bo'lib bir tomonga yanchilgan o'pkani ko'rib turibsizlarda, i bu tomonda qoramtir bo'lgan havoni ko'ryapsizlar. I shu havo itarib-itarib mana traxeyani ham itarib, yurak qismlarini ham, mana bu medias sinumni ham bu tomonga o'ng tarafga, sog'lom tomonga itarib yuboryapti. Endi buni davolashimiz uchun birinchi bo'lib needle decompression qilishimiz kerak. Bu tomonga o'sha igna bilan to'g'ridan-to'g'ri kirishimiz kerak havoni tortib olgani. O'zi nomigagina teshib qo'yishimiz natijasida pneumothorax bu tomonga havo chiqib ketadi-da, anchagina yengillab qoladi va mana chest to placement, ya'ni o'sha maxsus nay bor kiritiladi, havoni so'rib olinadi. Keyin o'sha operatsiya yo'li bilan yopiladi, yopiladigan joylari mana klapanlarda bartaraf qilishimiz yo'li bilan bu kasallikda yordam ko'rsatamiz. Ana navbatdagi slaytimizda pneumoniyalar haqida gaplashib o'tamiz. Demak, pneumoniya ularda turlari, keltirib chiqaradigan organizmlar va xarakteristikasini bir-bir ko'rib chiqamiz. Bu juda ham muhim. Bizga keyinchalik ishlashimizda ham anchagina yordam beradi. Demak, pneumoniyaning birinchi turi bu labar pneumoniya. O'z nomi bilan o'pkani mana bitta lobusda bo'lyapti. Demak, o'ng tarafdagi pastki lower loblarda bo'lgan holatni ko'rib tursa, mana rentgenografiyada. Demak, buni keltirib chiqaruvchi organizmi Streptococcus pneumoniae eng mana most common holati bo'ladi. Undan keyingilar Legionella va Klebsiella deb nomlangan bakteriyalarimiz bor. Biz buni bakteriologiya, ya'ni o'sha mikrobiologiya kurslarimizda batafsil gaplashganmiz va keyin ham gaplashishimiz mumkin. Demak, labar pneumoniyani keltirib chiqaruvchi organizmlarni birinchi bo'lib shularni olamiz va ularga taktika qilishimiz uchun shularga ta'sir ko'rsatuvchi dorilarni berishimiz kerak bo'ladi. Demak, Streptococcus pneumoniyalarda nobud qiluvchilar bular makrolitlar bo'lishi mumkin yoki ceftriaxon o'sha ceflasfarillar oilasiga mansub bo'lganlar bo'lishi mumkin. Bular o'sha community acquired pneumoniyalar hisoblanadi, ya'ni tashqi tomondan yuqib qolish ehtimoligi eng katta pneumoniyalar. Ko'pincha bunda eksudat yig'ilib ketadi, intraalveolar, demak alveolar bo'shlig'inchiga eksudat yig'ilib turib, consolidationga sabab bo'ladi. Consolidationni biz oldin ko'rdik, fiziologiyasida ham ko'rdik, patologiyasida ham ko'rdik. Mana shunday o'sha suyuqlikda o'pka to'qimasi ichida yig'ilib ketishi bo'ladi. Demak, o'sha bitta lobusda bo'lishi mumkin yoki butun qismini o'pkani egallab olishi mumkin bo'ladi. Demak, bu narsani labar pneumoniya deb ataymiz. Juda ham farqlab olsa bo'ladi. Keyingi pneumoniya turi bu bronxa pneumoniya hisoblanadi. Demak, bunda ham streptococcus pneumoniya, staphylococcus aureus, ya'ni tillarang staphylokok va hemophilus influenza bakteriyasi, undan keyingisi Klebsiella deb nomlangan bakteriyalar keltirib chiqaradi. Buni ham bronxa pneumoniyani. Demak, bunda ko'ryapsizlar, bunda o'tkir yaralanuvchi infiltrat, bronxiolalar va unga bog'langan alveolalarda bo'ladi. Va buni rentgenografiyasida ko'rinishi patchy bo'ladi. Ya'ni patchy deganda u yerda, bu yerda, u yerda, bu yerda tarqab ketgan bo'ladi. Mana bu joyda, mana bu joyda ko'ryapsizlar. Demak, uni farqini juda ham ajratib olishimiz oson. Va ko'pincha bu o'sha bitta yoki birdan ortiq lobuslarda tarqayib ketgan bo'ladi. Patchy-patchy holatda. Demak, bitta labarni holatda ketmaydi. Bunga qarab turib biz labar pneumoniya yoki bronxa pneumoniyami shunga qarab bilib olishimiz mumkin. Demak, o'zlaringiz tasavvur qilinglar, bronx qo'shilyaptimi? Demak, patchy holatga o'tib qolyapti, chunki bronx devori shoxlanganligi uchun.
Ana endi bu pnevmoniyalarda keyingi turini ko'rib chiqamiz. Bu interstitsial yoki boshqacha qilib atipik pnevmoniya deb ataladi. Demak, nimaga atipik desa, chunki buni keltirib chiqaruvchi organizmlarning o'ziga xos xususiyatlari bor. Ve bu kasallik rivojlanishi ham juda ham sekin bo'ladi. Buni shuning uchun walking pnevmoniya ham deb ataladi. Demak, bularni keltirib chiqaruvchi organizmlar mycoplasma pnevmoniya, chlamydophila turlari, undan keyin legionella, coxsella burnetii, har xil viruslar keltirib chiqaradi. Sitomegalovirus, influenza virus, adenovirus va respiratory syncytial virus degan o'sha viruslarimiz bor. Bularning barchasi shu atypical pnevmoniyaga sabab bo'lishligi mumkin. Demak, ko'rib chiqamiz, asosan yallig'lanish alveolani o'zida bo'lmaydi-da, yallig'lanish o'sha alveola yaqinidagi interstitsial bo'shliqda sodir bo'ladi. Va patchy bo'ladi, bu ham metalobusda egallamaydi. Mana ko'rib turibsizlar rasmini. Tarqalgan mana xira oqarish holati o'pka bo'yicha tarqalib turibdi. Ayniqsa mana bu past lobularda yaxshigina ko'rinyapti. Ha, yuqoridagi labar pnevmoniyada bo'lsa, bitta lobusda o'sha oppoq holatda osongina ajratib olardik. Endi bu narsani walking pneumonia deyishimizga sababi bor, chunki bu odamda kasallik sekin rivojlanadi. Sekin rivojlanadi, u darajada yotib qolmaydi, holati ham birdaniga og'irlashib qolmaydi. Shuning uchun biz buni walking pneumonia bemalol u odam yurib kelayotganligi uchun, yurgan paytda ham bo'lganligi uchun deb atashimiz mumkin. Demak, quyidagi organizmlarimiz ko'p intraselyular va viruslar bo'lganligi uchun biz bu odamda o'sha balg'amida namuna olib ekkanimizda hech nima topmaymiz. Shuning uchun atypical pneumonia ham deb ataladi. Buni pastda hozirgi holatini ham ko'rib chiqamiz. Cryptogenic organizing pneumonia bor, bu bunda ham topilmaydi bu yog'da. Lekin yuqoridagi interstitial pneumoniyadan asosiy farqi bu bakteriyalarda keltirib chiqarayotgan bakteriyalarda gram usulida emas, boshqacha bo'yoqlar bilan bo'yaganimizda topishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, demak, keyingi turi cryptogenic organizmlar hisobiga kelib chiqadi. O'z nomi bilan kripto degani yashirin degani. Kriptovalyuta degan so'zda olingan, ya'ni yo'q degan ma'noni bildiradi. Ya'ni ko'rinmas. Etiologiyasi noma'lum va balg'am hech qanday bakteriya topa olmaymiz. Qon namunasida ham topa olmaymiz, lekin ko'pincha glukokortikoidlar berganimizda bu odam tuzalib ketadi. Lekin antibiotiklar berganimizda tuzalmaydi. Shu narsani bilib olishimiz kerak. Ana endi buni boshqacha nomi bilan ham aytishimiz mumkin. Bu narsani bronxiolitis obliterans ham deb ataladi. Demak, bronxiolitis obliteransni o'sha keltirib chiqaruvchi pnevmoniyasi. Demak, bu non-infeksion pnevmoniya hisoblanadi. Hech qanday infeksion aloqador ta'siri yo'q. Bunda asosan o'sha bronxiolalar, mayda-mayda bronxchalarda atrofidagi to'qimasi va o'zini yallig'lanish sodir bo'lishi hisobiga kelib chiqadi. Aytib o'tdik, bunda hech qanday antibiotik berish tuzalmaydi. Buni sababi noma'lum, nimadan kelib chiqayotganligi. Lekin glukokortikoidlar berganimizda buni to'g'ridan-to'g'ri yallig'lanishga qarshi effekti bor, shuning uchun bu odam anchagina tuzalib ketadi. Ana endi pnevmoniyani oxirgi turiga yetib keldik. Bu ham juda ham qiziq bo'lgan holati. Demak, bu aspiratsion pnevmoniya hisoblanadi. Aspiratsiya degani shu nafas yo'liga begona moddalarni kirib ketish holati. Bular bo'lishi mumkin orofaringeal, og'iz bo'shlig'idan tushayotgan yoki gastrik kontentlar bo'lishi mumkin. Ya'ni oshqozondan qaytayotgan kislotasi bo'lishi mumkin. Kontentlari to'g'ridan-to'g'ri nafas yo'llariga tushib turib, pulmonar infeksiya chaqirib qo'yadi. Demak, bunga risk faktorlari nima? Mana shu risk faktorlarni yodlab olishimiz kerak bemorni holatiga qarab tashxis qo'yishimiz uchun. Demak, mental statusi o'zgargan odamlarda, misol uchun Alzheimer kasalliklarida yoki Parkinsonizm kasalliklarida, har xil neyrologik buzilish bo'lgan odamlarda, ko'p alkogol iste'mol qilgan odamlarda ham bo'lishi mumkin. Bu odamlarda yo'tal refleksi kamaygan bo'ladi, chunki nerv sistemasi buzilgan. Biz yo'tal himoya refleksi hisoblanadi, ya'ni tashqi tomondan tushayotgan begona moddalarda nafas yo'limizga tushib qolganda, shu joydagi retseptorlarni irritatsiya qilib turib, yo'tali turib chiqarib yuboramiz. Yoki mana glottic closure, o'sha glottus bor, o'sha nafas yo'li bilan hazm traktini epiglottis sohalaridan pastroqda joylashgan. Demak, yopilib, ochilishni boshqarib berib turadi. Ya'ni kislota kirganda, begona modda kirganda avtomatik ravishda yopilib qolish kerak bo'lgan narsalar yaxshi ishlamaydi. Yoki disfagiyasi bo'lgan odamlarda, tiqilib doimiy ravishda qizil o'ngishda muammosi bo'lgan odamlarda doimiy yoki gastroezofagal refluks bilan birgalashib keladi. Boshqa neyrologik disorderlar ko'ryapmiz, misol uchun stroke, ya'ni insult bo'lgan odamlarda ham o'sha nerv sistemasi bilan bog'liq bo'lgan mana shu muskullarda, traklarda innervatsiya qiluvchi nervlar buzilgan bo'ladi. Yoki invaziv turbalar bor. Har xil ventilyatsiya turbalari bor, o'sha naylar kiritiladi. Misol uchun nazogastrik tubni ham kiritishimiz mumkin bo'ladi. Nazogastrik tublar burundan oshqozonga yetib boruvchi, hazmni bajaruvchi naylar hisoblanadi.
Mana misol uchun quyidagi rasm orqali yana bir turini ko'rib chiqishimiz mumkin. Ventilator associated pneumonia, yoki bu kasallarda doimiy ravishda ventilyatsiya qilib na kiritilgan nafas trakiga shu odamlarda ham shu ventilyatsiya natijasida pneumoniya kelib chiqib olishligi mumkin. Qanday qilib degan savol tug'iladi. Demak, birinchi bo'lib mana bu nay doimiy ravishda turishi tashqi tomondagi egzogen mikroorganizmlarda shu nafas nayni ichiga kirib ko'payishiga sharoit yaratib beradi. Birinchidan. Ikkinchidan oropharyngeal colonization bo'ladi. Bakteriyalar doimiy ravishda shu yutinish refleksi, ko'p reflekslari susayganligi uchun shu joyda koloniya paydo qilib, mana ko'ryapsizlar, tomoqda oxirgi qismlarda koloniya paydo qiladi. I sekin-sekin mana bu oshqozon hazm traktidagi qizil o'ngach ichidagi kontentlar sekin yuqoriga qarab ko'tarilib, mana koloniya holatda yetib kelayotganligini ko'rib turibsizlar. Endi bular ham mana nayd ichidan tashqi tomondagi mikroorganizmlar ko'payib turib, tushishi ham mumkin. Yoki mana bu joyda oshqozon hazm traktidan chiqqan, o'sha qizil o'ngachdan chiqqan qoldiqlar yoki mana bu oropharyngeal bakteriyalar ko'payib turib, mana bu sekretsiya bo'lib to'planib qolishi mumkin. Bu joyda mana nay bo'ladi. Nay ustida sekin sekretsiya to'planib, bitta-bitta, ikkita-uchta bo'lib mana bakteriyalar oqib kirib ketayotganligini ko'ryapsizlar. Bu ko'pincha o'sha qanaqadir kasal bo'lib holatlarda yotganda ventilyator bilan ko'pincha supine pozitsiyada, ya'ni oyog'i mana shunday holatda tekis bo'lgan holatda bo'ladi. Demak, buni kamaytirish uchun birinchi bo'lib asosiy taktika, ya'ni boshini sal yuqoriga ko'tarib qo'yishimiz kerak, 30-45 gradus qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Anchagina buni oldini olgan bo'lamiz. Ana endi bu aspiratsion bo'lgan moddalar tashqi tomondan kirgan yoki oshqozon kontentidan kirgan moddalar o'pkani qaysi qismiga tushishini biz bemorni holatiga qarab aytib berishimiz mumkin. Agar bemor o'tirgan holatdagi ko'p aspiratsiya bo'lsa, asosan tikka turgan yoki o'tirgan holatda bu o'pkani pastki qismlaridagi baziliar segmentlari zararlanadi va u ko'pincha o'ng tomondagi o'pka bo'ladi. Bunga sabab shu o'ng tomonda bronxi tikka joylashganligi uchun. Yoki yotgan holatda bo'lsa, birinchi bo'lib o'ng tomonga kirib ketadi va mana bu upper lobni orqa segmentlari yoki mana bu pastki lower lobni yuqori segmentlarga tushish ehtimoligi bor, lekin middle lob kamdan-kam holatlarda bo'ladi. Shu narsani ham yaxshiroq o'rganib olishimiz kerak, biz buni anatomiyada ham gaplashib o'tganmiz. Endi agar bu aspiratsion pneumoniyani sirasi choralari ko'rilmasa, bora-bora absesslarga olib ketishi ham mumkin bo'ladi. Ana endi aspiratsion pneumoniyani ichida o'z navbatda mana kimyoviy pneumoniyani ham ko'rib turibsizlar, buni boshqacha turi ham deb ataladi. Demak, bu odamda aspiratsiya sodir bo'lgandan keyin bir necha soatlardan keyin kelib chiqadi. U juda ham qisqa muddat ichida kelib chiqadi. Bu ko'pincha o'sha oshqozondagi kislota hisobiga yallig'lanish protsessi sodir bo'ladi. O'sha pastki lobuslarga tushganligi uchun ko'proq shu joyda yallig'lantiruvchi infiltratsiya sodir bo'ladi va oddiy supportiv davo hisobiga yo'qolib ketishi mumkin. Hozir kimyoviy pneumoniya bilan boshqa aspiratsion pneumoniyani bir-biridan farqlaymiz. Ana endi ko'rib chiqamiz quyidagi jadvalda mana aspiration sodir bo'lyapti. Bu pneumonit aloqaga bo'linadi va pneumoniyaga bo'linadi. Demak, pneumonit deganda biz kimyoviy moddalar shu oshqozon kontenti tushganda aytamiz. Pneumoniya deganimizda u yallig'lanish protsessi katta bo'lib ketganda, shu bakteriyalar hisobiga kirganda bo'ladi. Demak, ko'rib chiqsak sabablari. Kimyoviy pneumonitga oshqozonda o'sha kislotasi ingalyatsiya bo'lib nafas yo'liga kirib ketadi va to'g'ridan-to'g'ri mana kimyoviy bronxial yoki alveolar epiteliylarni zararlaganligi uchun kelib chiqyapti. Ya'ni bu kelib chiqish holati sudden, to'satdan paydo bo'ladi, minutlardan soatlargacha bo'lishi mumkin. Demak, o'sha aspiratsiya bo'ldi, tushib ketdi va sirasi pneumoniya keltirib chiqaradi. Holatlari, demak, to'satdan paydo bo'luvchi nafas olishini qisilishi, yo'tal, gipoksemiya holati va biroz istima chiqarishi mumkin. Auskultatsiya qilib ko'rganimizda xriplar eshitiladi, xirillashlar eshitiladi. Demak, infiltrat ko'ryapsizlar, o'pkani qaysi qismiga tushganligiga qarab yig'iladi. Hodimi buni davolashimiz uchun supportiv davo qilishimiz kerak, ya'ni istimasi bo'lsa tushirishimiz kerak, sal havoni yaxshilashimiz kerak bo'ladi va o'sha oropharyngeal sakshunlarni olib tashlashimiz kerak. Bu jarayon ko'pincha o'sha gastroezofageal refluks bo'lgan odamlarda, oshqozonning kislotasi kelib turgan odamlarda, shu og'iz bo'shlig'ida, tomoq bo'shlig'ida ham kislotani kontentlari, qoldiqlari qolib ketgan bo'ladi, buni so'rib olishimiz kerak bo'ladi, olib tashlashimiz kerak. Sababi agar bu jarayonda to'xtatmasak, keyinchalik bu kontentlar yana past lobuslarga tushib, jarayonda progressiyalashtirib yuborishi mumkin. Endi keyingi tur aspiratsion pneumoniya. Bunda ko'ryapsizlar, oropharyngeal yoki gastrik mikroblar kirish kerak bo'ladi. Demak, mikrob organizm kirgandan keyin mana pulmonar defenslar paydo bo'lib, yallig'lanish protsessi sodir bo'lib, pneumoniya keltirib chiqaradi. Demak, bu bir necha kundan haftalar davomida sodir bo'ladi. Ikkalasini farqiga yetib oldik. Demak, aspiratsion pneumoniyada istima bo'lishi mumkin. Keyin putrid sputum bo'ladi, o'sha maxsus o'ziga xos balg'am bilan birga keladi.
ve bu ham qaysi qismiga yetganligiga qarab turib shu joyda infiltrat bo'ladi. Ve endi davolashda asosiy farqi aspiratsion pnevmoniyada antibiotik beramiz. Demak, ulardan birinchisi ceftriakson bilan azitromitsin hisoblanadi. Çünkü mana şu community acute pneumoniyani patogenlarda ishlatiluvchi birinchi dorilar hisoblanadi. Nimaga? Çünkü ceftriakson bilan azitromitsin juda ham katta miqdorda o'sha yuqorida sanab o'tgan streptokokus pneumoniya, H influenza, klebsiellalarda qamrab olgan bo'ladi. Ya'ni biz taxmin qilamiz, shu bakteriyalar bo'lishi ehtimoli juda ham katta. Shuning uchun birinchi antibiotiklarda shuni bersak bo'laveradi. Biz bu paytda u balg'amidan namuna olib, ko'paytirib o'tirishga vaqtimiz bo'lmagan holatda bo'ladi. Demak, kimyoviy pneumonit bilan aspiratsion pneumoniyani farqlab olinglar, asosiy katta xususiyatlari shular. Ana endi yana bir narsani aytib o'tib ketishimiz kerak. Demak, pneumoniya bo'lib, mana shunday suyuqlik yig'ilib, constipation bo'lgan odamlarda yotishini o'ngga yoki chapga qarab shu yonboshlab yotgan holati ham juda ham katta ta'sir ko'rsatadi nafas olishini buzilishiga. Demak, ko'rib chiqamiz. Pneumoniya mana pastki qismdagi o'pkada bo'lyapti va bu bemor mana shu pneumoniya bo'lgan tarafga qarab yotibdi. Demak, chap tomon o'pkasining pastki lobusida pneumoniya bor va chap tomonga qarab yonboshlab yotganda biz bilamizki, endi qon gravitatsiya bo'ylab sekin pastki lobuslarda ko'proq oqishni boshlaydi. Pastki lobuslarda oqishni boshlaydi, lekin mana bu chap tomondagi pastki lobusda bizga o'pkamiz zararlangan. Demak, ko'ryapsizlar, pneumoniya pastga ko'chirildi. Va endi perfuziya oshib ketdi. Ya'ni qon bilan ta'minlanish oshib ketdi mana shu pastki qismda. Shuning hisobiga ham pastki qismda qon ko'p, lekin bu joyda havo yo'q. Bu joyda suyuqlik yig'ilib turibdi. Ventilyatsiya bilan perfuziya orasida mismatch sodir bo'ladi va gipoksemiya battarlashib ketadi. Demak, o'sha pnevmoniya sodir bo'lgan o'pka qismi bilan yonboshlab yotganda bu odam nafas qisib, yomonlashib, hiqillab o'rnidan turib ketadi. Endi keyingi tomonga o'girilib yotganda ko'ryapsizlar, pnevmoniya bo'lgan o'pka segmenti yuqoriga ko'tarildi. Bu joyda qoladi suyuqlik, suyuqlik oqib o'tmaydi. Lekin endi sekin-sekin qon oqib o'tadi, chunki qon gravitatsiya bo'ylab endi bu o'pkada aylanishni boshlaydi. Demak, bu o'pkada ventilyatsiya ham joyida, i perfuziya ham ko'payadi. Shuning hisobiga ventilyatsiya va perfuziya orasida mismatch kamayib turib, gipoksemiya sal yaxshilanadi, bemor o'zini sal yaxshi his qilib yotadi. Demak, shu pnevmoniyada bemorni yotayotgan pozitsiyasiga qarab turib ham shu nafas olishini yomonlashuvi yo yaxshilashuvi bo'lishi mumkin. Shuni ham yaxshiroq o'rganib olishimiz kerak. Demak, bundan kelib chiqadiki, o'sha zararlangan o'pka tomonida pastga qaratib, yonbosh o'sha tomonda bosib yotsa yomonlashar ekan. Uni yuqoriga qilib yotsa yaxshilashadi. Ana navbatdagi slaydimizda labar pnevmoniya, ya'ni o'sha o'pkani bitta lobusda sodir bo'ladigan pnevmoniyadagi o'zgarishlarni ko'rib chiqamiz. Biz yuqorida labar pnevmoniyaga qaysi organizmlar sabab bo'lishini ham ko'rdik. Demak, buni o'z navbatida 4 ta davri bo'ladi. Demak, birinchisi congestion davri, ya'ni o'sha dimlanish, keyingisi red hepatization, ya'ni qizil jigarlanish, uchinchisi grey hepatization, ya'ni o'sha kulrang jigarlanish va oxirgisi resolution, ya'ni o'sha tuzalib ketish, yangilanish holati sodir bo'ladi. Endi birinchi bo'lib normasini ko'rib chiqsak, normal holatda mana bitta o'pka segmenti va mana bu pastki lobuslarini ko'ryapsizlar. Endi bitta alveolani olib ko'rganimizda normada mana birinchi tip pnevmatitlar o'rab olgan bo'ladi. Ichkarida mana sariq rangli makrofaglarni ko'ryapsizlar. I mana bu yonidagi kapillar qon tomiri tarkibidagi oq qon hujayralari, qizil qon hujayralari ham yonma-yon holatda o'sgan bo'ladi. Endi birinchi bo'lib o'sha pnevmoniya sodir bo'ldi, ya'ni bakteriya kelib tushdi organizmga, ayniqsa o'sha alveolar bo'shliqqa bakteriya keldi. Demak, bu asosan congestion holati, dimlanish holati 1-2 kundan keyin sodir bo'ladi. Demak, o'pkani mana bu tashqi tomondan ko'rinishi red purple, ya'ni bu joyda ko'proq giperemiya bo'lib, ko'proq qon, mana ko'ryapsizlar, holatda o'zgarishini ko'ringlar. Endi congestion holati bo'lyapti, eksudativ suyuqliklar bu joyda yallig'lanish protsessi sodir bo'ldi. Mana bu ko'k rangli mikroblar ko'payish hisobiga bunga immun protsess boshlandi, yallig'lanish protsessi boshlandi. Sekin-sekin bu joydan endi qon tarkibidan boshqa hujayralar ham kelishni boshlaydida suyuqligini ko'proq ishlab chiqaradi. Va sekin-sekin mana bu suyuqlik yig'ilib, eksudat yig'ilganligi uchun qizaradi. Red purple va parenximasida biroz deyapti constellation, ya'ni constellation degani shu o'pkada lobusda suyuqlik yig'ilishni boshlaydi. Ko'pincha bu bakteriya bo'lganligi uchun bu suyuqlik eksudativ suyuqlik bo'ladi. Ana endi e'tiborimizni quyidagi rasmga qaratsak, demak, morfologik stage'larni ko'rib chiqamiz. 4 ta morfologiyasi bor. Demak, congestion, birinchi bo'lib dimlanish holatini ko'rib chiqamiz. Demak, bu o'pkani segmentlari upper lobe, middle lobe, lower lobe holati. Demak, mana bu middle lobda, mana bu qismni olib bitta namunani ko'rganimizda mana dimlanish sodir bo'lyapti. Qon tomir o'tkazuvchanligi oshib ketgan va alveolar ichi mana bunda suyuqlik bilan to'lib turibdi.
Shuning uchun congestion dimlanish deyilyapti va mana bu ko'k rangli mana asosan streptokokk pneumoniya bakteriyalari shunaqa streptokokklar zanjirsimon, charsimon bakteriyalar bo'ladi. Kelib zararlantirdi, bu joydagi makrofaglar aktivlandi va qon tarkibida mana sitokinlar hisobiga qon tomir o'tkazuvchanligi ortib, qizil qon hujayralari, oq qon hujayralari sekin o'tishni boshlaydi. Demak, bu birinchi bosqich. İkinci bosqichi bu red hepatization bosqichi hisoblanadi, ya'ni qizil jigarlanish bosqichi. Bu asosan 3-4 kundan keyin sodir bo'ladi. Demak, bu holatni ko'rib chiqqanimizda mana bu o'tgan segmentda red brown constellationni ko'ramiz. Ya'ni qizil jigarrang mana to'q rangli shu joyda suyuqlik yig'ilib ketgan bo'ladi. Asosan bu eksudativ suyuqlik tarkibida endi ko'ryapsizlar, makrofaglar, mana bu eritrotsitlar parchalangan holatlari, mikroban bo'lyapti va sekin-sekin mana bu neytrofillar endi ichkariga kirishni boshlaydi va trombotsitlar undan keyin boshqa qon tarkibidagi proteinlar hisobiga fibrin gubchalari paydo bo'lishni boshlaydi. Demak, red hepatization bosqichida aytaverasizlar, bemalol fibrin bo'ladi. Eksudativ tarkibida protein ko'p bo'lganligi uchun bakteriya bo'ladi, qizil qon hujayrasi, oq qon hujayrasi bo'ladi va bu jarayon reversible hisoblanadi, ya'ni orqaga qaytadi. Endi mana ko'rib turibsizlar, red hepatization, ya'ni qizil jigarlanish bosqichida mana bu o'pka to'qimasi ham qizil rangda ko'rinyapti. Bittasi namuna olib qaraganimizda fibrinoz eksudativni ko'rib turibmiz. Bu joyda barcha hujayralarni topa olasizlar bemalol. Ya'ni qizil qon hujayrasi ham bor, makrofaglar ham bor, bakteriya ham bor, boshqa neytrofillar ham bor. Demak, bu joy yana ham qo'yuqlashib, eksudativ fibrinlashib, zichlashishni boshlagan paytiga to'g'ri keladi. Ana endi 3-chi bosqichni ko'rib chiqamiz. Bu gray hepatization hisoblanadi, ya'ni kulrang jigarlanish bosqichi. Bu kullarini ko'rib chiqsak, 5-7 kunning ichida sodir bo'ladi. Demak, bitta mana shu o'pkani, mana bu qismi, lobusini rangini ko'rganlaringizda kulrang rangda turibdi tashqi tomondan ko'rinishi. Demak, bunda eksudat juda ham katta miqdorda oq qon hujayralari, ya'ni white blood cells hujayradagi neytrofillarni tashkil topgan bo'ladi va bu joyda qizil qon hujayralari qop ketganlari lizis bo'lib parchalanib ketadi va fibrinli eksudat yana ham ko'payib ketadi. Demak, bu 3-chi bosqich kulrang jigarlanish bosqichi deb ataladi. Endi e'tiborimizni qaratsak, mana gray hepatizationda RBC'lar kamayib ketgan, qizil qon hujayralari sekin-sekin lizis bo'lib kamayib ketadi-da, white blood cell, ya'ni qolgan yallig'lanuvchi hujayralar, neytrofillar kelib bu joyda yana ham fibrinlarga to'ldirib, fibrinozligini oshirib yuboradi. Endi bu yer tozalangan hudud, toza hudud hisoblanadi, bakteriyadan asar ham qolmadi. Mana ko'ryapsizlar, barchasi fagositoz bo'lib yedilib ketdi. Endi bu joyga chiqib qolgan eritrotsitlar ham qonga qaytib ketmaydi, iloji yo'q, bu joyda parchalanib nobud bo'lib ketadi va ularni ham mana bu makrofaglar kelib fagositoz qilib tozalaydi. Ana endi oxirgi bosqich ko'rib chiqamiz. Demak, bu bosqich resolution bosqichi hisoblanadi. Bu 8 kundan ortiq miqdorda sodir bo'ladi. Demak, bunda oxirgi tuzalish bosqichi. Demak, makrofaglar mana shu fibrinli eksudatda va boshqa hujayralarda qoldiqlarini barchasini yeb bitirib, mana bunday holatga olib kelib qo'yadi, ya'ni qaytadan normal alveola holatga olib kelib qo'yadi. Demak, o'rtacha bitta labarniy pneumoniya shu 8 kundan 10 kungacha bo'lgan holatlarda boshlanib, uje tuzalib ketishi mumkin ekan. Agar biz antibiotik terapiya qilib, yana ham yordam bersak, bu jarayonlar yana ham osonlashadi. Demak, oxirgisi mana resolution bosqichi, 4-chisi, demak, o'pka ham sekin o'zini holatiga qaytadi. Bitta lobusi, makrofaglar uje neytrofillarni o'rnini egallaydi-da, sekin o'zi barcha shu joydagi qop ketgan o'sha musorlarni, qoldiqlarni, fibrinlarni o'zi olib tashlaydi, fagositoz qilib yo'qotadi, yana qaytadan normal alveola paydo bo'ladi va nafas olish jarayoni boshlanadi. Demak, mana shu ma'lumotlar bitta labar pneumoniyada ketadigan jarayonlarni ketma-ketligi. Buni yodlab olish tavsiya qilmayman, faqatgina o'rganib olishimiz kerak, tushunib olishimiz kerak. Shunda bemalol tasavvurga ham kelaveradi. Ana endi navbatdagi slaydimizda biz o'pka absesslari haqida batafsil gaplashib o'tamiz. Demak, o'pka absesslari deganda shu bitta joyda lokal joylashgan yiringni yig'ilib ketishi, o'pka parenximasida ayniqsa. Demak, sizlar shu narsani bilib olinglar, sepsis deganda qonga tarqalish tushuniladi infeksiyani, absess deganda bitta o'sha to'qimada lokal chegaralangan yig'ilib ketishi nazarda tutiladi. Demak, bu asosan shu pneumoniyani keltirib chiqaruvchi sabablar o'sha aspiratsion orofaringeal kontentlar hisobiga ham yallig'lanish protsessi sodir bo'lib, shu joyda yiring keyinchalik yig'ilib ketishi mumkin. Bu odamlarda risk faktorlari mana ko'ryapsizlar, ko'p ichuvchilarda yoki epilepsiya holati bo'lgan odamlarda ham bo'ladi, har xil kontentlar ketib qolgan bo'lishi mumkin. Yoki kanserlarda, o'smalarda bronxiyollar obstruksiyasi hisobiga shu joyda infiltratlar to'planib, bakteriyalar tushib, bu obstruksiya joyida ko'payib, yiringni paydo qilishi ham mumkin bo'ladi. Demak, X-rayda ko'rganimizda mana air fluid levelni ko'rib turibmiz. Shu narsani bilib olinglar, absesslarda havoli, suyuqlik, yumaloq shunaqa bo'shliqlar paydo bo'ladi. Bu narsa absessning ichida yiring bo'lganligi uchun suyuqligi ko'rinyapti, oqish va bakteriya bo'lganligi uchun bu joyda enzimatik
holatlar bo'lganligi uchun gazi paydo bo'lib, shu jumaloq holatda ko'rinadi. Demak, buni keltirib chiqaruvchi bir qancha organizmlari bor, ularni yaxshiroq bilib olishimiz kerak. Bular bir qancha anaeroblar hisoblanadi. Anaeroblarga qaysilarsa bakteroides, fuzobakterium va peptostreptokokus deb nomlangan bakteriyalar bor. Shular uchalasi o'pkadagi abseslarga sabab bo'lib qoladi. Yoki staphylococcus aureus. Demak, davolashi birinchi bo'lib antibiotik terapiya qilamiz. Yuqoridagi bakteriyalarga drenaj qilishimiz kerak bo'ladi va yoki operatsiya yo'li bilan olib tashlashimiz kerak bo'ladi. Agar buni tegmasak, keyinchalik bu yon strukturalarga tarqab ketib olish ehtimoligi bor, infeksiyani yana ham kattalashish ehtimoligi bor. Ana endi abseslarda ham ikkilamchi aspiratsiya hisobiga kelib chiqqan turlarda lokalizatsiyasi ko'pincha o'ng tomondagi o'pkada bo'ladi. Bunga sabab yuqorida ham aytib o'tdik. Birinchi bo'lib tushayotgan kontentlar o'ng tomonga tushadi. Undan ham agar bemor tikka turgan holatda bo'lsa, past lobuslarda, yotgan holatlarda bo'lsa, ko'pincha upper yoki middle lobuslarga tushib qolish ehtimoligi bor. Ana endi e'tiborimizni quyidagi rasmlarga qaratamiz. Mana o'pka abseslarida abses yig'ilib ketgan yirik nukleuslar va tarkibida mana havo bor. Air fluid level, havoli bo'shliqli joyi. Mana rentgenografiyasi ko'rganimiz, mana yuqori lobida abses turibdi, aniq-tiniq. Abses mana yig'ilgan va air fluid levelni ko'ryapsizlar, havo bilan suyuqlikda ajralgan joyi. Bu juda ham oson ajratib olishimiz uchun boshqa bakteriyalarga yoki boshqa pnevmoniyani rentgenografiya rasmlaridan ko'ra. Demak, quyidagi slaydlarimiz bilan bugungi videomizga yakun yasaymiz. Demak, biz barcha o'sha respirator sistemadagi biz bilishimiz kerak bo'lgan patologiyalarga yakun yasadik. Faqatgina bizda bitta kanserlar qoldi. Ya'ni o'sha o'smalarda tugatamiz, shu bilan farmakologiyasiga o'tib ketamiz. Barchaga xayr, salomat bo'linglar.